O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 8-iyundagi yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq bugungi kunda sohadagi islohotlar izchil amalga oshirilmoqda. Shuningdek, joriy yilning 18-yanvardagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoniga ko'ra 2024 yilning 1-martidan boshlab qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berishda ochiq elektron tanlov o'rniga elektron onlayn auksion savdolari joriy etilishi belgilab qo'yilgan. Yer munosabatlarida qonuniylikni ta'minlash borasida olib borilayotgan sa'y-harakatlarga qaramasdan yer maydonlarini o'zboshimchalik bilan sotishga urinayotgan shaxslar hali hamon uchrab turibdi. Xususan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida ana shunday shaxslarning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Jumladan, Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda maklerlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi 2 nafar shaxs Ohangaron tumanidagi qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga 30 yil muddatga ijara huquqi asosida berilgan 96.6 gektar yaylov yer maydonini mansabdor tanishlari orqali chorvachilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaro nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 70 ming AQSh dollari olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv davomida maklerlar ushbu noqonuniy ishni Toshkent viloyati qishloq xo'jaligi boshqarmasida bo'lim boshlig'i o'rinbosari, shoba boshlig'i hamda bosh mutaxassis lavozimlarida ishlovchi 3 nafar shaxs orqali hal qilmoqchi bo'lganliklari aniqlanib, ular ham qo'lga olindi. Boshqa holatda esa Toshkent tumanidagi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari hamda uning ishchisi o'zaro til biriktirib, muqaddam avtoturargoh va intensiv yong'oqzor tashkil etish uchun ushbu jamiyatga 9 yil muddatga ijaraga berilgan 50 sotix yer maydonining 25 sotixini xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 50 ming AQSh dollari olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ohangaron tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan shaxs o'z onasiga tegishli chorvachilik fermasiga muqaddam 49 yil muddatga ijara huquqi asosida berilgan 20 gektar yer maydonini tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaro nomiga rasmiylashtirib berish va uning 40 sotix qismida qurilish ishlari olib borish uchun tuman hokimligidagi mansabdor tanishlari orqali ruxsat olib berish evaziga 100 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 30 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Bu yo'nalishda Buxoro viloyatida ham qonun buzilish holati aniqlandi. Xususan, Buxoro tumanidagi bog'dorchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik rahbari muqaddam tuman hokimining tegishli qarori bilan ushbu xo'jalikka 49 yil muddatga ijara huquqi asosida ajratib berilgan 5.3 gektar yer maydonini xaridorga 95 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, oldindan 30 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.